Bir kuni bir maktabda dunyoning 7 mo'jizasi mavzusida qiziqarli dars o'tkazildi. O'qituvchi sinfga har doimgidek kirib tabassum bilan: "Bolalar, bugungi yozma ish mavzuyimiz siz o'ylaganingizdan ham qiziq bo'ladi. Sizdan dunyodagi eng buyuk, eng muhim 7 mo'jizani yozishingiz talab qilinadi" dedi. O'quvchilar hayajon bilan daftar va ruchkalarini chiqarishdi. Kimdir darrov mashhur me'moriy yodgorliklarni esladi: Eyfel minorasi, Xitoy devori, piramidalar. Kimdir esa tabiat mo'jizalarini yozishga kirishdi. Daftar varaqlari orasida ruchka shitirlab, fikrlar oqimi go'yoki butun sinfni to'ldirib yubordi. Oradan bir necha daqiqa o'tgach, deyarli barcha o'quvchilar topshiriqni tugatdi. Faqat orqa qatorda jimgina o'tirgan, ko'zlari chuqur o'yga tolib, ruchkasini daftar ustiga qo'yganicha o'yga tolgan bir qizchadan tashqari. Uning yonidagi bolalar allaqachon daftarlarni topshirishgan, hatto ba'zilari pichirlab "meniki zo'r bo'ldi" deb faxrlanardi. O'qituvchi buni ko'rib, qizchani oldiga ohista qadamlar bilan bordi. "Qizim, yozishni tugatmadingmi? Agar xohlasang, yordam berishim mumkin" dedi muloyim ohangda. Qizcha boshini ko'tardi. Ko'zlarida ham uyalish, ham teran fikr bor edi. "Ustoz, men yoza olmayapman" dedi u sekin. "Chunki dunyoda mo'jizalar juda ko'p. Qaysi birini tanlashni bilmay qoldim." O'qituvchi ajablanib jilmaydi. "Juda qiziq. Unday bo'lsa, tanlaganlaringni o'qib ber", dedi mehr bilan. Qizcha bir zum jim turdi. Nafasini rostlab, asta daftarni ochdi. Butun sinf ham sekin-asta sokinlikka cho'kdi. Go'yo uning aytadigan so'zlarida qandaydir chuqur ma'no borligini sezishgandek. Qizcha asta-sekin o'qiy boshladi. Men uchun dunyoning 7 mo'jizasi: birinchisi ko'rish. Atrofimdagi barcha ranglar, insonlar qiyofasi, osmon, quyosh, ongimda qolgan eng go'zal manzaralar. Agar ko'ra olmasam, ularning birortasini bila olmasdim. Ikkinchi mo'jiza esa men uchun eshitish. Onamning ovozi, bolalarning kulishi, shamolning shiviri. Shu ovozlarsiz dunyo jimjit va sovuq bo'lardi. Uchinchisi esa harakatlanish, yugurib o'ynash, otamga yugurib borib quchoqlash, o'z yo'limda erkin yurishim. "Bu ham mo'jiza emasmi, ustoz?" dedi. To'rtinchi mo'jiza men uchun anglash, o'ylay olish, o'rganish, tushunish. Biz aqlimiz bilan dunyoni kashf qilamiz. Beshinchi mo'jiza men uchun his qilish. Alam, surur, quvonch, dard. Hislarimiz bizga inson bo'lishning qandayligini o'rgatadi. Oltinchi mo'jiza esa kulish. Dunyodagi eng sarobsiz shodlik. Kulgi yurakdagi nurni namoyon qiladi. Va nihoyat men uchun 7-chi mo'jiza yaxshi ko'rish va sevish. Oilamni,
do'stlarimni, hayotni agar yaxshi ko'rmasak, sevmasak, dunyodagi hech bir mo'jizaning qadri qolmaydi. Qizcha o'qib bo'ldi va o'sha payt butun sinfga og'ir, chuqur sukunat cho'kdi. Hatto shovqinlangan, doimo gapga tayyor o'quvchilar ham jim bo'lib qolishdi. O'qituvchi esa o'sha yerda turganicha qizchaga uzoq termilib qoldi. Uning ko'zlari esa allaqachon namlangan edi. "Bolalar", dedi ustoz nihoyat, ovozi biroz titrab. "Biz ko'pincha mo'jizalarni uzoqdan qidiramiz. Lekin eng buyuk mo'jizalar har kuni yonimizda. Hatto ichimizda ekanini mana shu sinfdoshingiz eslatib qo'ydi." Sinfdagi bolalar asta qizchaga qarashdi. Kimdir jilmaydi, kimdir bosh irg'ab qo'ydi. Chunki ular o'sha kuni tushundilar. Mo'jizalar bu ulkan binolar yoki afsonaviy joylar emas. Mo'jizalar ko'rish, eshitish, his qilish, sevish kabi biz har kuni minnatdor bo'lishimiz kerak bo'lgan ne'matlar. Shu tariqa o'sha dars faqat bir mavzudan iborat emas, balki butun bolalar uchun hayot darsi bo'ldi.